Yana nima balo bo'ldi? Yuvib turish kerak yuzni. Topamiz. Faqat shoshilish kerak. Meni yo'limga to'siq bo'lganlarni mana shunday qismat kutadi. Qoch, Creepy. Ama nima qilyapti bu? Ye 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 ye. Ye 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 ye. Hali bu. Ya. A buning balangi bu. Kerak, qoch. Yaxshiyam qalqonim bor. Qaysi kalla bilan dinamitdan qalqon himoya qiladi deb o'ylaganman. Qoch, qalqoni спасать qilmaydi. Nima? Mana bu olmosga qara qishloqi. Montajda Putinni qo'shib yubor. Qochishga shuncha qilganim 20-daraja edi deyarli. Hammadan kutsam ham sandan ham kutgandim. Hech qisi yo'q, qaytib kel. Boshqatdan daraja to'plash kerak. Endi shu joydan ham bitta kulgili vaziyat chiqarishadi YouTube'ga video qilib. To'g'rimi, cho'chqa? Portalni qur. Ko'rdim. Men daraxtni sevaman, uni chopish yoqadi. Kim nima desa ham olma daraxti eng zo'ri bo'lib qoladi. Ozgina sotamiz. 15-daraja esa tayyor. Yana o'sha qo'rqinchli Minecraftga qaytdik. Voy, kichkina qishloqlarning yuzi qanaqa? Menga qara. Yo, bu sani yuzingmi? Senga achinaman, lekin yomon xabarim bor. Darajamiz oshsa bundan ham battar bo'ladi. Ko'z, nima ustimdan kulyapsanmi? Lekin sen menga ishon, bu hali boshlanishi. Men sendan kuchliroqman, bilasan-a? Buni o'zing so'rab olding, Golem. Mayli, mana shu yerda ozgina tursang, menimcha seni aqling kirib qolsa kerak, a? Maza qilyapsanmi? Bitta paytda portladi. Boom, bam, bop. Ganim uchun kechirim so'ramoqchi edim. Sen shu aybni deb o'lding va serverdan chiqib ketding. Yo'q, tentakmisan, shunga ham xafa bo'lamanmi? Shunchaki meni server otib yuborgandi.